Biz kuni tun bilib bilmasdan magazinlardan har kuni har xil oziq-ovqatlarni sotib olib iste'mol qilamiz. Lekin ularni nimadan qilganini va bizga foydasi bormi yoki zarari ko'proqligiga qiziqib ko'rmaymiz. Hozirda do'kondagi unta mahsulotlardan bittasi podyelka, ya'ni soxtaligiga men 100% javob beraman. Qallob ishlab chiqaruvchilar oziq-ovqat tarkibidagi qimmat mahsulotlar o'rniga arzon bo'lgan narsalarni qo'shib, daromadini ko'paytirishmoqda. Biz oddiy odamlar esa buni bilib bilmay iste'mol qilmoqdamiz. Bugun foyda olish uchun uni tarkibiga biz uchun jirkanch bo'lgan mahsulotlarni qo'shgan 7 ta oziq-ovqatlarni ko'rsatib beramiz. Videomiz foydali bo'lgani uchun like tugmachasini bosib qo'ying. Muesli va granolalar. Odamlar to'g'ri nonushta qilaman deb tuxum va salatlar yeyish o'rniga muslini ko'proq iste'mol qila boshlashdi. Muslini tarkibida asosan odamlar organizmi uchun umuman foydasiz bo'lgan keraksiz mahsulotlardan va unga faqat shakar qo'shilgan bo'ladi. Siz nonushtaga tanovul qilayotgan muslini ichida 500 kaloriya va u 1 tarelka shakarga tengdir. Takto har kuni nonushtaga 1 likopcha shakar iste'mol qilishni xohlamasangiz, yana bir marta o'ylab ko'ring. Marmelad. Menimcha orangizdan pachta ko'pchiligi marmeladni sinab ko'rgan bo'lsa kerak. Ko'rinishdan bu chiroylikkina marmelad shiringina shirinlikdek ko'rinadi. Keling birgalikda uni nimadan tayyorlanishini bilib olamiz. Odamlar uni asosi shakar va suvdan iborat deb o'ylashadi, lekin uni 90% ni jelatin tashkil qiladi. Jelatin esa parrandalarni musirga tashlab yuboradigan terisidan, sigir va chuchqani suyaklaridan qisqacha qilsak, mollar va parrandalardan qolgan atxozlardan tayyorlashadi. Yana vegetarianlar uchun o'simliklardan alohida marmeladlar tayyorlashadi. Lekin gap shundaki, mollar atxozlaridan tayyorlangan marmeladlar o'simliklardan ko'ra 5 martaga arzonroq tushadi. Hozirgi vaqtda qarib hamma ishlab chiqaruvchilar atxozlardan foydalanishadi. Shunday ekan vegetarianlarga yana bir marta o'ylab ko'rishingizni maslahat berardim. Krab qalamchilari. Hammangiz o'ylaysizki, krab qalamchilari krablardan tayyorlanadi deb. Yo'q, umuman unday emas. Krab qalamchilari baliqlardan qolgan atxozlardan yoki eng arzon sifatini yo'qotgan baliqlardan tayyorlanadi. 100 yillar oldin Yaponiyada bu mahsulot tayyorlangan, keyinchalik Yevropaga ham yetib keldi. Yevropadagi odamlarga unchalik to'g'ri kelmagani uchun uni tarkibiga bir necha turdagi aromatizatorlar qo'shib, mazasini yaxshilashdi. Uni tarkibidagi baliqlar agar ko'p miqdorda iste'mol qilinsa, odamda rak kasalligini keltirib chiqarishi mumkin. Pringles yoki Lays. Ko'pchilik o'ylaydiki, chipsni tarkibi faqat kartoshkadan iborat deb. Axir u qovurilgan kartoshkaga 100% o'xshaydi-da. Lekin uni nimadan tayyorlanishini aytadigan bo'lsak, chipsni tarkibida bor yo'g'i 30% kartoshka, qolgani kraxmal uni va suv. Katta apparat ularni aralashtirib, oxirida biz uchun sevimli bo'lgan Laysni chiqaradi. Uni zarari haqida aytadigan bo'lsak, uni normadan ko'p iste'mol qilsangiz, jigar kasalligiga chalinishingiz mumkin. Sok. Ishlab chiqaruvchilar bizni sokimiz 100% tabiiy mahsulotlardan tayyorlangan deb bizni ishontirishadi. Lekin amalda agar 100% tabiiy mahsulotdan sok tayyorlansa, u korobka yoki butilka ichida bir necha kundan aynib qoladi. Lekin har xil konsentratlardan tayyorlangan biz har kuni ichadigan sokimiz yillar davomida o'z sifatini yo'qotmay turadi. Ko'p konsentratlar esa odamning miya faoliyatiga ta'sir qilishi mumkin. Kalbasa va farsh. Ishlab chiqaruvchilar kalbasa va farshni 100% go'shtdan tayyorlashmaydi, chunki bu qimmatga tushadi va kompaniya kasodga uchrashi mumkin. Shuning uchun kalbasa va farsh asosan keraksiz narsalardan, masalan suyaklar, hayvonlar terisi va shunga o'xshash ozgina bo'lsa ham go'shti bor narsalardan. Uni katta stanoklarda maydalashadi va unga har xil aromatizatorlarni qo'shib tayyorlashadi. Uni odamlar uchun zararli deb ham bo'lmaydi, lekin siz chuchqa terisini o'zini aromatizatorlarsiz iste'mol qilgan bo'larmidingiz? Menimcha 1 kilo kalbasa yegandan ko'ra 100 gram toza go'shtni yesangiz foydasi 3 martaga ko'proq bo'lardi. Endi sizlarga bir savol. Tepadagi mahsulotlarning qaysi biri sizni ko'nglingizni aynitdi? Albatta kommentariyaga yozib qo'ying. Videoni rostdan ham foydali deb hisoblasangiz, like bosib qo'ying. Kanalimizdagi barcha videolarni ko'rish uchun podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Keyingi safar biron narsa sotib olayotganingizda avval o'ylab, keyin oling. Xayr, omon bo'ling.